Qaniydi hozir bitta ayol kelib, bolam, siz mani o'lgan o'g'limga o'xsharkansiz, manga o'g'il bo'ling, bor boyligim sizniki desa edi. Bolam, mabodo ismingiz Azmasmi? Assalomu alaykum onam. Ha, ismim Aziz. Tinchlikmi? Ha, maraz. Qarzingni qachon berasan? Soqolim ovasab tanimaydi bo'ladingmi? Manimcha rostdan kimgadir o'xshatdingiz-ku. Endi mendan qochib qutulolmaysan. Qachon qaytarasan qarzingni? Xola, men sizga hazillashdim. Mani ismim Sayfulla. Xohlasangiz pasportimni ko'rsataman. Aziz emasmanmi? Endi shu yo'lga o'tdingmi? Qutulolmaysan. Qanaqa yo'l, qanaqa qutulish kerak emas menga bunaqa narsa. 20 ming olmaganman sizga. Nima? Men bilardim shu kun kelishini. Meni tushlarim, xayollarim ushalishini bilardim. Yerni o'zim chopamanmi deyman. Nima deysiz, ada? Yerni ham o'zim chopamanmi deyapman. Yo'q, ada, o'zim chopaman, ada. Bo'l, temay. Hozir chopayotganimda bir xum to'la tilla topib olib, boyib ketsam, ha? Men topdim. Men aniq topdim, boyib ketaman hozir. O't. Men bu choynakning ichi to'la o't topib oldim, qurtilgan qanaqadir. Nima? Ey, agar ichidan tilla chiqsa-chi, u saniki emas u. Agar o't chiqsa, saniki bo'ladi. Tez yo'qot. O'zi nuqul bor-u, shu xayolimdagi narsani topdim deganing ichida boshqa narsa chiqadi bor-u. Menga qara, turgin san ham mana shu o'yiningni o'ynayvermasdan, ozgina yordamlash, tezroq chiqib ketamiz uydan. Menga qara, san xayol surib yurgan narsalaringgacha hayotda umuman erisha olmaysan. Lekin PUBG Mobile'da buni aniq iloji bor. Chunki Metro Mode rejimida san qadimiy toj tuxumi nomli noyob buyum topsang bo'ladi. Agar san u bilan evakuatsiyadan o'tib ketsang, u tuxumni o'yin oxirida narxlatib, uni haqiqiy qiymatini bilsang bo'ladi. Agar omading kelsa, uni juda ham qimmatga sotsang bo'ladi. San o'yining hozir ko'ngilga sig'armidi? Men rostdan boyib ketish yo'llarini izlayapman. Tezroq boyib ketmasam bo'lmaydi. O'zi xom xayolga xom tarvuz deb shunga aytishgan ekan. Orzularim menimcha amalga oshmaydi. Bu yog'iga endi orzu qilmasdan yaxshi yashashga harakat qilishim kerak. Nahotki rostdan ushaldi orzularim. Men bilardim bir kun orzularim ushalishini. Qancha kerak? Mana shuncha topdim oxiri. Aka, balkim soxtaligini aytarmiz. To'xtab tur, o'g'lim bir mazza qilsa, keyin aytamiz.